kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 38 test vodorod yordamida qaytarib metal olish mumkin bo'lgan asosli oksidlar ko'rsatilgan javobni belgilang Xo'p. mana bu yerda metallarning aktivlik qatori bor bu beketov qatori ham deyiladi demak bu yerda qaytaruvchilik va oksidlovchilik xossasi qanday o'zgarishi haqida ko'rsatilgan demak o'ngdan chapga qarab metallarni qaytaruvchilik xossasi ortadi qaytaruvchilik xossa bu metalni demak metalni nol ko'rinishiga o'tkazish qaytaruvchilik hisoblanadi masalan aytaylik e, mis oksidini vodorod mis holatiga o'tkazsa bu vodorod bu yerda qaytaruvchi degani vodorodni o'zi esa noldan demak plyus birga o'tadi mana bu yerda ko'rsatib qo'yibdi e, qaytaruvchilar elektronni demak chiqarib yuboradida o'zi plyus ko'rinishga o'tadi ya'ni bu yerda suv holatiga o'tadi vodorod bu yerda plyus bir vodorod mis esa nol mis plyus ikki yedi plyus ikkidan nolga o'tkazdi ya'ni misni vodorod qaytardi vodorodni o'zi esa oksidlandi vodorod misdan ko'ra chaproqda turganligi uchun misdan kuchliroq qaytaruvchi hisoblanadi va misni demak qaytara oladi bu yerda qolgan metallarni hammasi vodoroddan chapda turibdi ya'ni Masala, A, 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 bu yerda alyuminiyga qaraydigan bo'lsak masalan vodoroddan ancha kuchli qaytaruvchi va vodoroddan ancha kuchli oksidlovchi hisoblanadi hop ancha kuchsiz oksidlovchi hisoblanadi ho'p oksidlovchilik esa bu tomonga qarab ortadi oksidlovchilik xossasi mana chapdan o'ngga qarab ortadi vodorod kuchliroq oksidlovchi hisoblanadi alyuminiydan ko'ra yoki bo'lmasa temir ikkidan ko'ra yoki bo'lmasa xromdan ko'ra xrom ikkidan ko'ra mana bu yerda berilgan xrom ikki va ruh ruhdan ko'ra bu yerda hamma javobda ko'rib ko'ryapmiz ikkita variant turibdi demak eng yaqini hozir bu yerda vodorodga temir bo'lyapti temir bo'lyapti va temirni ham qaytara olishi mumkin vodorod kuchsiz bo'lsa ham bularga juda yam qiynaladi vodorod qaytarishga bularni qaytara olmaydi ham lekin temirni va misni qaytara oladi demak temir va suv hosil bo'ladi bu yerda eng to'g'ri javob to'rt va to'rt va ikki degan javob bo'ladi a javob a javobni olsak eng to'g'ri javobni olgan bo'lamiz